Voy tavba, rostdan kirdimi? Kirdi, kirdi. Rahmatli qaynatam tushimga kirib, "Kuyov, uyimda Matiz mashinam bekor turibdi, o'zingiz mining", dedilar. "Yo'q, yo'q", desam ham, "Yo'q, yo'q", deyaptilarda. Ha, qaynatangiz aytgan bo'lsalar, mining, kuyov, bekor ham turibdi. Benzin bormi? Ha, bor. Bobur aka, bu safar dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi, трудовой im qayerga qo'yibdilar. So'rayman albatta. Dadam, a, dadam, kalit qayerda? Uyda. Borini 3100. Qo'lingni torta, 4000dan kami yo'q. 3200 ming. Ha, bor. Demak, Bozorga bor, nima? Qaynatangiz mashinasini sotyapsizmi? Onajon, kecha rahmatli qaynatam yana tushimga kirdilar. "Kuyov, Matizni sotib yuboring, bexosiyat moshin bu", dedi. "Pulni hech kimga bermang", dedi. Ha, bexosiyat bo'lsa kerak yo'q mashina. Voy, unday degan bo'lsa, mayli, soting. Dadasi, bu safar dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi, ingichka zaryadchimni qayerga qo'yibdilar. Qurbaqachaga qo'yibdir, so'rayman. Ey bobka! Nima o'tiribsan? Yur choyxonaga. Qanchadan tushyapti? 200 mingdan. Bu safar tushimga yig'lab kirdilar qaynatam. Nima dedilar? "Ko'rpachani tagida pul bormi? Ha, bor. O'shanda 200 ming berasiz ekan, ehsonlik qilishim kerak ekan." E, men chalpak qilmoqchi edim-ku. Ya, chalpak qilmang, ehsonlikka прямой bo'lar ekan-ku. Nega qaynatam aynan meni tanladi, ha, onajon? Olib chiqing, olib chiqing. Yo tavba qildim. Gelikmi bu? Ha, Muzrob. Yangi traktor oldingmi? Qayerdan olding buni? Traktor bor o'zida. Yo, puling yo'q edi, qanday olding sen? Puling bo'lishi shart emas, lizing ham beradi ular. Ishing bir kunda hal bo'ladi, olib chiqib ketasan bir kunda. Buni ichini gelik qilganmisan? Tonirovkasi ham bormi? Конечно, o'zlarining traktor servislari bor, o'zing xohlaganingdek tuning qilib berishadi. Xohlasang eski traktoringni ham chotki qilib olib chiqib ketasan. Давай. Eh, faryod, faryod! Yana kirdilarmi? Kirdilar, qoq обед da, hozir bir soat oldin kirdilar. Jahllari chiqqan. Nima dedilar? "Traktor bor o'zidan, traktor oling, fermer bo'ling", deyaptilar. E, sizni pulingiz yo'q-ku. Man ham shuni aytdim. "Uyni soting", deyapti. "Mana shu uyni sotingda, puliga traktor oling, onasini emsin", deyaptilar. Ha, yaxshi, lekin kadastrni qaynatangiz biladi, bir so'rab ko'rmaysizmi? Sizlar nimani bilasizlar, ha? Hamma narsani qaynota biladi. Ammo qanday so'rayman, xijolat bo'laman, ha. Dadasi, dadam tushingizga kirsalar, so'rangchi, shashlik disklarini qayerga tashlab ketibdilar. To'poy. Ingichka zaryadchi qayerga ekan? Ya, uni o'zlari ishlatyapti ekan, so'radim. Telefonimni zaryadga qo'yapman, deyaptilar. Toping kadastrni, men hozir tushimga kirsa nima deyman? Ай тахор омаду.